vaqti kelaveradi. Chunki biz avvaldan kelishib bo'lganmiz, oyijon. Sen yashamagur qizi deb ado bo'laman chog'im. Qarg'amang. Birinchisi bilan yashay olmadim. Ikkinchisi bilan baxtli bo'ling. Qizingchi, zaminachi. Uni nima qilasan? Endi hozircha akamnikida tura qolsin. Akam o'zi qaraydi. Keyinchalik bir gap bo'lar. Komila to'y o'tsin deding. To'y o'tib bo'ldi. Endi o'ylab ish bossammi? Ha, aka. Hammasini o'ylaganman. Hozir meni qo'llab yubormasangiz bo'lmaydi. Ha, o'sha yigit to'ydiklari qizing borligini bilmaydimi? Voy, biladi, aka. O'zi bilan onasi biladi. Endi qarindosh urug'larga ayta olmaymiz, bilasiz-ku. Bu sir bo'lib qolishi kerak. Bolangni qanaqa bo'lib qolaman, Sinam? 4 ta bolangiz qatorida 5-chi qilib qo'shasiz. Bu ham sizni qizingiz-ku. Bir kun kelib siring oshkor bo'lishidan qo'rqmaysanmi?